Hamma kameradan sherigiga qarasin. Xo'sh, nimalarni ko'rdingiz? Hech narsani. Qarayapman-u, lekin hech nimani ko'rmayapman. Endi siz ta'riflab bering. Unga qaraganingda nimani ko'rding? Qorong'u kechada nur shu'lasiga o'xshagan ko'zlarni ko'rdim. O'sha ko'zlarni har bir ochilib yumilishida shifobaxsh shamol olib kelayotgan yelpig'ichdek kipriklarni ko'rdim. Shaffof soy dengizga quyilgandek yelkaga to'kilgan sochlarni ko'rdim. Peshonangdan sochlaringgacha tushgan, ko'rgan odam yurishni istaydigan yo'lga o'xshash o'sha kichkina chiziqlarni ko'rdim. Deb yozgandi men o'qigan kitobda bir muallif. Lekin afsuski, men hech narsa ko'ra olmadim, ustoz.